yurmas ko'chalarda ko'z u qosh qoqib, oilada jaholat chirog'in yoqib, bekor o'tmas vaqti ekranga boqib, diniga quvvatdir, olima qizlar. Ilm zamzamiga yetganida ham, bekor ishlarni tark etganida ham, kitobga ko'milib ketganida ham eng go'zal suratdir, olima qizlar. They are backwards, dedi. Qoloqroq degan ma'noda gapirdi. Juda ham menga nimaga unaqa deyapti ekan deb jahlim chiqib ketdi. Nimaga biz unaqa deyapti dedi. Faqat uyda o'tirishadi va ular unchalik aqlli emas degan narsa bor. Daraja albatta solishtirib bo'lmaydigan daraja. Avstraliyalik do'stlarimiz klubdan ular bir boshqacha holatda qaytib kelyapti va shunaqa holatda juda ham xursand bo'ldim o'zimdan. Oddiy jurnallar bo'lardi, qanaqadir o'qishga hech nima bo'lmasa, mashinalarning motori haqidagi narsalarni ham o'qib o'tirardim. Ya'ni yangi ilmlar olish juda ham yoqardi menga. Amerikada bir PhD studentlari bor. O'shalar, men uchalamiz ilmiy ishlar ustida ko'p ishlaymiz, ya'ni o'sha sizga aytib bergan ilmiy ishning ustida ham 3 yil ishlaganmiz. Assalomu alaykum. Ismim Olima. 2003-yilda Sirdaryo viloyati Guliston shahrida tug'ilganman. Hozir Ajo universitetini 4-bosqich talabasiman. Soham kiberxavfsizlik. Xo'p, o'zi IT sohasiga qanaqa qilib kelib qolganim haqida 49-maktab Mirzo Ulug'bek tumanida o'qigan paytlarimda DigiGirls degan bir dastur haqida eshitib qolganman. Va Microsoft kompaniyasiniki bo'lgan va o'shanda qatnashgim kelgan va qatnashganman ham. U yoqda robototexnika haqida edi, ko'proq o'sha electrical engineering, ya'ni muhandislik va robototexnika haqida bo'lgan va biz robot qo'l yasaganmiz. Qizlar bilan robot qo'l yasaganmiz va biz kimda ya'ni guruhlarda ishlaganmizda kimda eng yaxshi robot qo'l chiqishi va kim o'sha robot qo'lni yaxshi maqsadda qanaqadir g'oya bera oladi, qanday holatda ishlatish mumkin va biz guruhimiz bilan robot qo'limiz juda zo'r chiqqan, ya'ni biz o'zimizni qo'limizni qimirlatsak, bu yoqda robot qo'l qimirlagan va biz shunaqa g'oya berganmizki, buni biz ya'ni haligi sapyorlar bombalarni xavfsizlantirayotganda ishlatsa bo'ladi, ya'ni o'zini hayotini xavf ostiga qo'ymasdan deb g'oya berganmiz va birinchi o'z IT-ga kirib kelib qolishim shundan boshlangan. Keyin maktabni bitirganman, Westminster litseyiga o'qishga qabul qilinganman. U yoqda asosan IT va ingliz tili bo'ladi va o'sha yerda o'qib yurgan paytlarim TechGirls degan dastur birinchi yili O'zbekistonda ochilgan bo'lgan. U to'liq qoplanadi Amerika elchixonasi tarafidan va o'shanga topshirib ko'rganman. Endi 16 yosh qizman va shu nasib qilib yutganman va Amerikaga borib, u yerda Virginia Tech universiteti bor. O'sha universitetda aynan Java kursi va kiberxavfsizlik kursini bizga o'rgatishgan o'sha sohani qanaqadir o'sha sohani mutaxassislari va o'shandan kiberxavfsizlikka qiziqishim boshlangan. Qanaqadir veb-saytlarni biz buzib ko'rardik yoki xavfsizlikdagi qanaqadir muammolarini topardik, qanaqa qilib yechim berish mumkin va o'shandan juda ham qiziqqanman, chunki bu yoqda уже menda muhandislik bo'yicha ham qanaqadir tushunchalar, IT haqida tushunchalar bor edi va o'shandan hammasi boshlangan. Amerikadan qaytib kelganman, Westminster'da 2-chi kurs va IELTS topshirganman. Ilk urinishda 8 balli qo'lga kiritganman 16 yoshidan bu paytda va keyinchalik aynan shu kiberxavfsizlikka bo'lgan qiziqishim tufayli Ajo universitetiga kelib qolganman va Ajo universitetida biz GPA deymiz, ya'ni baholar bo'yicha eng yuqori ko'rsatkich ko'rsatgan talabalardan bo'lib kelyapman hozirgi kungacha va undan tashqari professorim bilan birga juda ko'p ilmiy ishlar qilganmiz. Koreys professorim bor edi va yaqinda qilgan ilmiy ishimiz bu ko'chalarda GPS ya'ni ushlamaydigan yerlarda sun'iy intellektdan foydalangan holda qanaqadir rasmlar bilan detection deymiz, o'shanaqa rasmlar bir nechta algoritmga rasmlar berib va o'sha yerda qayerligini bizga aniqlab berish, ya'ni misol uchun bitta ko'chani 50 ta rasmga olamiz har xil joylarini va mana bu ko'cha deymiz va shunaqa qilib deylik 10 ta ko'chani rasmga oldik va o'shanda keyin algoritmga istalgan bitta rasmni bersak, u qaysi ko'chada ekanligini topish, ya'ni GPS ishlamaydigan paytlarda shundan foydalanish haqida yaqinda ilmiy ish tugatdik va shunga o'xshagan ilmiy ishlar bilan professorim bilan chiqarganimiz sababli Koreyaga yuborildim va Koreyada ham yana o'qib kelish imkoniyatiga ega bo'ldim va o'tgan semestr, mana shu o'tgan kuzda Amerika universitetida bir semestr o'qib keldim, Yugrat nomli loyiha bo'yicha. U ham butkul
moliyalashtirilgan loyiha hisoblanadi. Juda ham ko'p eshitamiz. 10 ta universitetga kiribdi, 20 ta universitetga kiribdi degan narsalarni va bu vau ko'pchilik uchun. Albatta, bu juda ham yaxshi ko'rsatkich, lekin hozir ko'pchilik o'ylashadi, ha, endi bu misol uchun ideallashtirish degan narsa bor-da, bu mana bu yerda o'qiganda yoki bu mana bu o'quv markazida o'qigan o'shaning uchun degan narsa, aslida unaqa emas. Bu juda ham oson, ayniqsa chet el universitetlari. O'zim juda ham ikkita Amerika va Koreya universitetida bo'lib kelgan va juda ham ko'p universitetlarga singlimga ham imtihon topshirishiga qarashgan inson sifatida ayta olamanki, juda ham oson, ya'ni ko'p universitetlar hattoki imtihonsiz qabul qilishadi. Ba'zilariga shunchaki yaxshi universitetlar, mablag'ingiz bo'lsa bo'ldi, ya'ni universitetga kirish u darajada qiyin emas. Shunchaki hozir qo'lingizda telefon va internet bo'lsa va o'zingizda xohish bo'lib izlansangiz, sizni ham qo'lingizdan keladigan ish. Lekin menda sal vaziyat boshqacharoq edi. Ya'ni men aynan to'liq hamma xarajatlari qoplanadigan loyihalarni faqat qidiraverardim va unaqa loyihalar uchun, lekin sizda qandaydir yutuqlaringizni ko'rsatishingiz kerak ularga. Misol uchun nafaqat akademik tarafdan, misol hamma baholaringiz 5 bo'lishi va qanaqadir olimpiadalarda yutishingiz bu albatta plus, juda katta plus, lekin undan tashqari ham jamiyatga qanday yordamingiz tegyapti? Ya'ni faqat o'tirib olib kitob o'qiyapsizmi yoki insonlarga ham qanday yordam beryapsizmi? Misol deylik, volontyorlik deymiz, ko'ngilli bo'lib har xil tadbirlarda qatnashish, ya'ni evaziga hech qanaqa haq olmasdan ishlash bo'lishi mumkin. Juda ham yaxshi ko'rishadi buni Amerikani universitetlari, Yevropada ham. Ko'ngilli bo'lish yoki turli konferensiyalarda qatnashishingiz mumkin yoki o'zingiz qandaydir tashabbus qilib nimalardir qilishingiz. Misol o'zimni misolimni aytadigan bo'lsak, universitetga kirganimda zakovatni juda ham katta ishqiboziman va zakovat klubini ochganman. Ya'ni noldan boshlab hamma talabalarni chaqirib va juda ham yoqqan administratsiya universitetimizga ham yaxshi bo'lgani uchun keyinchalik uni zakovat ligasi qilib davom ettirganmiz. Hamma savollarga o'zim kechasi bilan savol tuzib, ertasi kuni yana o'yinlar bo'lib juda ham qiziqarli o'tgan, lekin misol uchun undan hech qanday moliyaviy menga foydasi bo'lmagan, lekin o'zimga yoqqani uchun, ya'ni xuddi shunaqa o'zingizga yoqqan nimadir ish bo'lsa, albatta qilishingiz kerak deb o'ylayman. Yoki shu Amerikani Boise universitetida o'qib keldim o'tgan semestr va u yerda o'zim mushuklarni yaxshi ko'raman va mushuklarni shelter bor edi. Va shunda universitetimiz yonida edi, o'sha yerga chiqib ham volontyorlik qildim. Ya'ni bu narsalar nafaqat o'zingiz ham qanaqadir rohatlana olasiz, balki bu narsa ertaga sizni rezyumeingizda ham, ya'ni juda ham chiroyli ko'rinadi portfolioda deb hisoblayman. O'zi kichkinaligimdan qanaqadir o'qishga qiziqqan ekanman. O'ylab qarasam, oddiy jurnallar bo'lardi, qanaqadir o'qishga hech nima bo'lmasa, mashinalarning motori haqidagi narsalarni ham o'qib o'tirardim. Ya'ni yangi ilmlar olish juda ham yoqardi menga. Yangi narsalar, iloji boricha ko'proq narsalarni o'rganish, yangi narsalarda o'zimni sinab ko'rish. Misol uchun, yaqinda to'qishni o'rganishni boshladim. Ya'ni xuddi shunaqa yangi ilmlar olishni juda ham yaxshi ko'rardim. Shuning uchun ham, menimcha oyim ham o'shaning uchun menga juda ham yaxshi sharoitlar yaratib berganlar. Menimcha qiz bolani tarbiyasida onani o'rni juda ham muhim deb o'ylayman. Chunki menikida albatta juda ham o'rinlari katta bo'lgan. Onam menga aytgandilar, kichkinaligimdan seni orzu qilaman, hijoblarni o'rab olib, laboratoriyalarda ishlab yurishingni, juda ham anu muslima olimalardan bo'lishingni xohlayman deb aytgandilar va yaqinda xuddi shunaqa narsa bo'ldi. Koreyadaligimda laboratoriyada ishladik va u yerda turli xil, ya'ni power electronics deydi, ya'ni turli xil dvigatellar yasashda turli xil metallarni sinab ko'rdik, ya'ni qay darajada ham arzonligi ham bizga to'g'ri kelishi haqida ilmiy ish izlanish olib bordik va o'shanda xuddi shunaqa oyim aytgandaqa manzara gavdalandi va oyim o'zlariga ham tashab qo'yuvdim o'shanda. Oddiy oiladanmiz. Ingliz tili o'quv kursiga borishim kerak edi maktabda, 8-chi, 9-chi sinfman, adashmasam. Shunaqa bo'ldiki, o'zi ro'zg'orga zo'rg'a uchmoch yetkazib turgan paytlar edi. Va men aytdim, oyi, bormay qo'ya qolay, bo'lmasa to'xtatib tura qolaylik desam, oyim, xayolingga ham keltirma, men qattan bo'lsa ham senga topib beraman, lekin qiz bola o'qish kerak. Qiz bola o'qish kerak deb o'shanda aytgan gaplari meni haligacha esimda chiqmaydi. Menimcha farzand umuman unutmasa kerak bu narsalarni. Oyim menga xuddi ana qanaqadir o'zlarini loyihalariga qaragandek qarardilar. Va menimcha eng yaxshi investitsiya ham farzandingizni o'qishiga qilingan investitsiya deb hisoblayman, chunki farzand bu narsani hech qachon unutmaydi. Qiyinchiliklar albatta bo'lgan, balki nafaqat chet elda, O'zbekistondan boshlangan bu narsa, chunki misol kichkinaligimdan dugonalarim aytishardi,
kech uyda o'tiraverasan faqat ular bilan qo'shilib aylanishga chiqa olmay qolardim ko'pincha. O'qishim bo'lib qolardi yoki uyda nimadir qilishim kerak. O'shanda bu kechda umuman san ko'chaga chiqmaysan, faqat uyda o'tirasan deb mendan xafa bo'lishgan paytlar bo'lardi, lekin albatta o'zini oqladi, chunki o'sha do'konalari misol uchun hali O'zbekistondan chiqishgani yo'q. Lekin menga Alloh nasib qildi, juda ham ko'p chet joylarni ko'rishligimni va albatta bunga alhamdulillah deyman. Bundan tashqari o'zimda shunaqa narsa bor. O'zimga yo'q joydan raqobat yaratib olishni yaxshi ko'raman va o'shanda menimcha o'saman deb o'ylayman. Chunki 2 marta maktab almashtirganman va 1 marta Toshkentga kelganim 5 sinfda bo'lgan va orada endi hujjatlar bilan bo'lib ancha pauza bo'lib qolgan va ancha darslar qoldirishimga to'g'ri kelib qolgan. Va o'shanda darsga keldim. O'zi hayajonim juda ham yuqori. Yangi maktab, yangi o'quvchilar, chiqishib keta olamanmi degan narsa. Keyin keldim, o'tirdim. Matematika darsi bo'layotgan ekan va ustoz doskaga endi nimalarnidir yozyapti. Qanaqadir sonlar, tagida chiziqcha, yana qanaqadir sonlar. Men endi boshlang'ichdan faqat arifmetika o'tiladi. Men hali bilmayman bu narsalarni. Juda ham qo'rqib ketganman. Nima bu? Ancha qop ketdim shekilli. Yonimdagi partadoshimga qarayman, u ham hammasini tushunyapti, men qop ketdim deb. Juda ham qo'rqqanman va o'shandan qanaqadir ozimga olima bo'ldi, yetib olishing kerak degan narsa bo'lgan va kechalari bilan ham uxlamasdan YouTube'dan ham videolar ko'rib, keyin bilsam u narsa kasr deylar ekan. Va shunaqa bo'lganki, ota-onalar majlisi bo'lgan o'shanda, adashmasam 2 haftami 3 haftadan keyin onam kelganlar, keyin olima qanaqa o'zi deb so'raganlar. Matematika o'qituvchim sinfdoshim onasi edi, ular ham ota-onalar majlisida bo'lganlar. Olima qanaqa deb so'rsa, endi yaxshi deyishgan. Ona tili adabiyotdan oyimni ko'ngillari to'qidi, chunki shu paytgacha qanaqadir Zulfiyachi ona tili adabiyotdan olimpiadalarga chiqib, esse, insholar yozib, she'rlar yozib yurgan qiz bo'lganman. Ona tili adabiyotdan ko'ngillari to'q. Matematikasi qanaqa deb so'raganlar. Keyin matematika ustozim, qizingiz yaxshi-yu, lekin 5 tortmaydi olima deb aytgan. Oyim keyin uyga kelib, menga shuni aytdilar, mana shunaqa dedi o'qituvching. Endi bilmadim, bunaqa gap kutmagandim man dedilar. Endi qattiq gapirmadilar, lekin shu narsa juda ham teshib o'tib ketgan mani, chunki o'qishimga hamma sharoitlarni yaratib bergan inson bu narsani gapiryapti va shunaqa vaziyatlar bo'lardiki, men agar darsim ko'p bo'lib ketsa, mayli ish qilmay qo'ya qol, hozir darsingga qara deb shu darajada sharoit yaratib berardilar va o'shanda o'zim qiynalib ketganman vijdonim. Keyin yaxshilab o'qib, o'sha keyingi yil davomida ham yaxshilab o'qib, matematikani yaxshi biladiganlar juda ham ko'p edi. O'zi matematikaga shu orqali kelib qolganman 5 sinfimdan ungacha ona tili adabiyot o'qib yurgan edim. Va keyin olimpiada bo'ldi va matematikadan aynan men 1 o'rinni oldim. Ona tili adabiyotdan ham 1 o'rinni olib turibman. Keyin o'sha 5 tortmaydi degan o'qituvchim o'zlari ustozlar bilan talashib, yo'q matematikadan olimpiadaga chiqadi deb qolgan vaziyatlari bo'lgan. Ya'ni shunaqa o'zimga qanaqadir yo'q joydan qanaqadir to'siq ko'rdimmi? Bu meni to'sadigan narsa emas, balki buni oshib o'tishim kerak deb o'ylaganim uchun ham menimcha menga ancha osonroq bo'lgan. Bu qaytaga menga battar motivatsiya bo'lganda. Yoki ingliz tiliga keyin kursga borishni boshladim 8 sinfligimda va borsam endi hammasi juda katta odamlar va mendan ancha yaxshi biladigandek tuyulishdi. Juda ham bu narsa ham albatta menga yoqmadi. Kichkinaligimdan har doim 5 olib katta bo'lgan qiz, endi orqada qolish albatta yoqmadi va unda ham yaxshilab o'zimga va'da berdim, olima o'qiysan va eng yaxshisi bo'lishing kerak bu kursda. Eng yaxshisi bo'lishing kerak. Hozir ko'p narsani bilmayapsan, bular bilishyapti. Bu narsani o'zgartiramiz deb o'zimga o'zim aytganman. Va albatta o'zgartirganman. Keyin o'zimni ustimda qattiq ishlab, misol uchun o'qituvchi bermagan vazifalarni ham qilib, ya'ni o'zim ko'proq internetdan ham ma'lumotlar olib, kechalar bilan o'qib va u kursda ham albatta 1 o'ringa keyin chiqib olganman. Hamma imtihonlarda natijasi bo'ladi-yu va ya'ni shunaqa raqobat bo'lmasa, men rivojlanish bo'lmaydi deb o'ylayman va o'shaning uchun yo'q joydan raqobat yaratib olish kerak. Va keyin 1 o'ringa chiqqaningizdan keyin ham 1 o'rinni ushlab qolish ham menimcha muhim narsa, chunki orqadan baribir kelaverishadi ular va siz 1 o'rinda turishingiz uchun siz ham doimiy ravishda o'rganib, izlanib, o'qib borayotgan bo'lishingiz kerak deb hisoblayman. Ya'ni shunaqa vaziyatlar bo'lgan.
chet elga chiqqanimda nima desam bo'ladi, bu narsa bo'yicha unchalik qiyinchilik bo'lmagan, chunki o'zimga o'xshagan insonlar bilan atrofimni o'rab olishni boshlaganman va ularda ham qiziqishlar ham xuddi menikiga o'xshagan bo'lgan va shu jihatdan oson bo'lgan menga. Amerikada yurganimda ham misol uchun ota-onam yo'q deb, ota-onaning nazorati yo'q deb xohlagan ishingizni qilib emas, iloji boricha o'zingizga ko'proq kerak bo'ladigan narsalarni. Bu chunki sizga imkoniyat juda ham yaxshi. Endi xalqaro talabalar kelgan hammasi, endi birinchi kun tanishdik. Hamma har xil joydan albatta va hammani qiziqishlari ham har xil. Shunday insonlar bo'ladi, gaplashib ko'ramiz. Qarasam, uni Amerikaga kelishdan maqsadlari meniki bilan bir xil emas. Misol uchun, u klublarga bormoqchi, amanda boshqacharoq maqsadlar. Ya'ni o'z-o'zidan bunaqa odamlardan o'zingizni sal distansiya qilasiz va o'zingizga o'xshab fikrlaydigan insonlar bilan birga bo'la olasiz. Bu menimcha inson tabiatida bor holat. Menda ham xuddi shunaqa bo'ldi. O'zimga o'xshaydigan, o'sha faqat imkoniyatlar qidirib yuradigan insonlar bilan do'st bo'ldim. O'zi ko'pmas, sanoqli bir 4 ta odam o'zimiz guruhga yasab oldik, o'qiydigan guruhga va o'zimiz ustimizdan kulardik. Botanikmiz, faqat kutubxonaga boramiz deb. Lekin hammamiz o'zimiz xohlagan narsalarga erishib ketdik. Shunaqa vaziyatlar bo'lardi. Kutubxonalar 24 soat ishlaydi. Hammamiz darsimizni qilamiz va soat shanba kuni 2 da biz kutubxonadan chiqib kelyapmiz va avstraliyalik do'stlarimiz klubdan ular bir boshqacha holatda qaytib kelyapti va shunaqa holatda juda ham xursand bo'ldim o'zimdan. Birinchidan ota-onamdan shunaqa tarbiya berishgani uchun va o'zimdan ham albatta maqsadlarim borligi va shularga qarab harakat qilayotganim va hayotimda o'zim umuman maqsad borligi uchun. Kiber xavfsizlik bo'yicha Las Vegasda yiliga bir marta o'tkaziladigan musobaqa bo'ldi. O'shanda qatnashdim va 2-chi o'rinni qo'lga kiritdim. Va o'sha bir amerikalik inson keyin kelib yonimga, ismlari ham Ethan, sochlari ham sariq, yonimga kelib savol beryaptilar. Siz ro'mol o'rib olgansiz, musulmon bo'lsangiz kerak, musulmon deb endi taxmin qilyapman, yana noto'g'ri tushunmang agar noto'g'ri gapirgan bo'lsam dedi. Yo'q, alhamdulillah musulmonman dedim. Va o'shanda aytdi, qoyil, men to'g'risi musulmon ayollarini uyda o'tiradi deb o'ylagandim. Misol men ko'rganlarim hamma shunaqa deb endi sal qo'polroq qilib, they are backwards dedi. Endi tarjima qilsak, sal nima desa, qoloqroq degan ma'noda gapirdi. Juda ham menga nimaga unaqa deyapti ekan deb jahlim chiqib ketdi. Nimaga biz unaqa deyapti deb. Keyin lekin o'zim o'ylab qarasam, rostdan ham ko'p chet elliklarda shunaqa fikr borki, ularda musulmon ayollari unaqa narsalarga qodir emas. Ular faqat majburan o'qishmaydi, ular faqat uyda o'tirishadi va ular unchalik aqlli emas degan narsa bor. Qo'ldan kelmaydi degan narsa va o'shanda o'zimga bir maqsad qildim. Shu narsani inshaalloh o'zgartiraman. O'zimni kichkina bir darajada bo'lsa ham insonlarni fikrini maksimalni o'zgartirishga harakat qilaman deb o'shanda o'zimga aytdim va kelganimdan keyin o'zimni blogimni ochdim. Hozirda 1600 ta adashmasam podpishchigim bor. Aynan mavzusi ko'proq ingliz tilida study blog deyishadi, ko'p yuritishadi. O'zbek tilida unaqa kontent ko'rmaganim uchun o'zim ochishga qaror qildim. U yerda ko'proq nima? O'qishga bo'lgan motivatsiyalar yoki bo'lmasa har xil o'qish metodikalari, qanaqa yaxshiroq o'qisa bo'ladi, fokusni qanaqa yaxshiroq qilsa bo'ladi va bundan tashqari o'zimni ham maslahatlarimni berib ketaman. Misol uchun, grantlarni qanaqa yutish, esseylar, intervyularga qanaqa tayyorlanish va asosan hozirgi kunda faqat yaxshi feedbacklar olamiz, yordam beryapti degan inshaalloh manfaatli bo'lyapti deb umid qilaman va shu aytib o'tganimdek, jamiyatga qanchalik foydangiz tegishi ham bu juda ham muhim narsa. U istalgan grantga, scholarshipga yoki universitetga topshirayotganingizda esseingizga qo'shsangiz juda ham qudratli narsa bu va o'shaning uchun, o'zi faqat o'shaning uchun emas, balki Tekyolsdan qaytib kelgandan keyin o'zimni ilk loyihamni qilmoqchi bo'lganman va bu loyiham bo'lgan 40 ta ayollarga o'rgatish IT asoslarini, ya'ni juda ham qiyin dasturlash emas, balki misol uchun kundalik qanday prezentatsiyalar yaratish, Microsoft Office'dagi dasturlarni o'rgatish bo'lgan 40 ta ayolga Excel'da qanday foydalanish yoki bo'lmasa Word'dan qanaqa foydalanish, ular uy bekalari bo'lishi mumkin yoki oddiy ishda ishlashadi, lekin u darajada yaxshi bilishmaydi va o'shanda birinchi loyiham bo'lgan va ularga juda ham yoqqan bu narsa. Voy, men o'ylardim, men hech qachon tushunmasam kerak bu narsani, bolalarim qilib o'tirsa, bu qiyin narsaga o'xshayapti, aslida unaqa qiyin emas ekan deb qolishgan paytlari bo'lgan va hozirgacha o'sha ayollar bilan o'zimizni network deymiz, haligacha aloqadamiz. Misol uchun, savollar bo'lsa bir-birlariga berishadi va haligacha shu narsalar ushlab qolingan va kelajakda ham
inshaalloh shunaqa loyihalarni davom ettirmoqchiman. O'zi o'ylaymanki, menda shunaqa fikr bor, nimandir o'rgatsam, уже biz ham olimdirmiz bilganimizga deydi-yu, bilgandan keyin menga farz tushadi. Hech bo'lmasa bitta odamga o'rgatib qo'yishga harakat qilaman o'zim bilgan narsamni va bundan buyog'iga ham inshaalloh agar bilimlarim ortaversa, yana ko'proq bo'lishga, yangi loyihalar qilishga hozircha harakat qilyapman. Kelajakka qo'ygan maqsadlarimdan bittasi ham hozirgi kunda shu, jamiyatga ko'proq, insonlarga ko'proq yordam berish. Bu qanaqadir pafosni gap bo'lib eshitilishi mumkin, lekin rostdan ham shunaqa. O'zimga ham yoqadi, nimandir o'rgangan narsamni kimgadir berish, o'rgatish va o'sha ularni ko'zidagi o'sha minnatdorchilik hissini ko'rish, misol uchun nimadir bo'lishgan paytimda. Bundan tashqari, o'sha kanalimni ustida ko'proq ishlamoqchiman. Ko'proq foydaliroq narsalar qo'yishga, o'sha o'zimni kuzatib boradigan obunachilarimga. Va bundan tashqari hozir arab tili darslarini o'zi 2 yil oldin boshlaganman. Hozirgacha endi davom etmoqda va o'shalarni ham davom ettirish va endi o'qishimni davom ettirish haqida hozir juda ham yaxshi takliflar bo'lib turibdi. Oilaviy ko'rib chiqyapmiz hammasini, qaysi biri ko'proq to'g'ri kelsa, ma'qulini tanlab, o'sha o'qishni ham davom ettirish. Amerika tizimida e'tiborimni tortgan tarafi bu talabalar orasidagi farq, ya'ni izlanuvchanligida, ularni o'qishga bo'lgan qiziqishidagi farq. Bu degani O'zbekiston talabalarida menimcha bu narsa ancha kuchliroq, ya'ni qanaqadir imkoniyatlar bo'lsa, o'sha narsaga yopishib olish, oddiy grantlar bo'lsa ham juda ko'p talabalar topshiradi O'zbekistonda. Amerikada shu narsa e'tiborimni tortdi. Bir kuni professorimiz o'zlari aytib qoldilar, ya'ni professorlar talabalarga juda ko'p imkoniyatlar haqida ma'lumot beradi va kiberxavfsizlik fanidagi professorim aytdilarki, konferensiya bo'lyapti, butun o'sha shtatimiz aro va hamma o'sha shtatdagi ishlaydigan juda katta lavozimdagi kiberxavfsizlik sohasidagi insonlar kelishadi, ya'ni shu ishga oladigan direktorlar kelishadi. Bir nechta, menimcha 30 tadan ortiq katta insonlar kelishdi, chunki 5 tacha xonani band qilishdi va har xil o'sha konferensiya, seminar, hammasi o'zini tajribasi haqida aytib berish kerak edi. Va o'sha konferensiyaga endi bordik va 8 ta talaba borgan bo'lsak, o'shani 5 tasi har xil millatdan kelganlar, ya'ni amerikaliklarning o'zi yo'q edi. Bo'lmasa juda yaxshi imkoniyat bu, networking uchun deymiz, yaxshi tanishlar orttirishga, ertaga kelajagimiz uchun juda ham foydali bo'lishi mumkin. Lekin shu men somalilik bitta qiz, tunislik bola, ya'ni faqat chet elliklar, amerikaliklar uncha ko'p bormadi va hisobiga talabalar kamroq bo'lib qoldi u yerga kelgan katta-katta professorlardan va shunchaki bir-biri bilan gaplashib o'tirishdi, biz bilan gaplashdi va o'shanda hayron qolgandim. Ertasi kuni darsda professorimiz ham xuddi shu narsani yana aytib o'tdilar. Aytdilarki, mana sizlar amerikalik studentlar juda ham erkalanib ketgansizlar, ya'ni yonlaringda shuncha imkoniyat bor, foydalanmayapsizlar. Mana bular misol uchun chetdan kelib ham ilib ketyapti sizlarni, imkoniyatlaringni degan paytlari ham bo'lgan. Ya'ni shu narsada menimcha o'zimizni o'zbek yoshlari ham hech nimadan kam emas, lekin tizimda albatta nima desa bo'ladi, farqli taraflar bor. Albatta, professorlar menga juda ham yoqqan, chunki ular o'zini nima desa bo'ladi, sizdan bir pog'ona yuqori olib tutmaydi. Nimadir yordam kerak bo'lsa, bemalol yozsangiz yo yoniga borsangiz, yordam berib ham ketaverishadigan professorlar bor va o'zining ustida juda ko'p ishlashadi. O'sha hozir aytgan kiberxavfsizlik fanidagi professorim, misol uchun, bizda kiberxavfsizlik olamida sertifikat bor, CISSP va u juda yuqori sertifikat, u eng yuqori professionallar oladigan sertifikat, talaba ola olmaydi u narsani. Va aytib berdilar, xuddi shunaqa sertifikatni sizlarga dars o'tishim aniq bo'lgan kuni borib oldim, chunki endi sizlar bilan bir xil uravenda bo'la olmayman, men sizlarga dars o'tishga loyiq bo'lishim uchun shu sertifikatni oldim deganlarida yana ham bir boshqacha bo'lib ketdim. Bizga dars o'tish uchun shunchalik professor harakat qilyapti deb turib, shunaqa holatlar ham ko'p bo'lgan. Ko'p universitetlarga topshirganman, chunki men har doim aytaman, boshqa so'raganlarga ham maslahat beraman, faqat bitta yoki ikkita universitetga topshirib qarab o'tirish kerak emas, chunki agar o'sha universitetdan rad javobi kelib qolsa, keyin boshqa sizda variant bo'lmaydi. O'shaning uchun bir vaqtni o'zida juda ko'p universitetlarga topshirib, keyin tanlov imkoni bo'lishi, albatta bu menimcha ikkinchisi yaxshiroq bo'lsa kerak bu holat. O'zimda ham xuddi shu narsa kuzatilyapti. Hozir ko'p joylarga topshirganman va ko'p joylardan o'zi qabul qilingan xatlar keldi va
Bir paytning o'zida rad etilgan joylarim ham bo'ldi. Buni berkitish kerak emas. Qabul qilinganlarimdan bittasi Aju universiteti Koreyadagi aynan sun'iy intellekt sohasida misol uchun 100%lik grant bilan qabul qilinganim. Ya'ni shunaqa bir nechta universitetlardan va hozirgi kunda menda asosiy kriteriya tanlov uchun bu o'zimni sohamga qanchalik to'g'ri kelishi. Misol uchun aynan kiberxavfsizlik bo'lsa, albatta yaxshiroq yoki bo'lmasa, kiberxavfsizlik bo'yicha juda ham ustun davlatlar bor. Misol uchun Yevropaning qator davlatlari juda ham yuqori turishadi bu shkalada. Ya'ni aynan o'sha davlatlarda bo'lsa, albatta bu men uchun ham yaxshiroq bo'lardi. Endi hozir yana javobini kutayotgan universitetlarim bor va o'shanga qarab inshaalloh Alloh xayrlisini nasib qiladi deb umid qilaman. Manda misol uchun o'zim aytganimdek yo'q joydan o'sha raqobat yaratib olish o'zimga yoki bo'lmasa ko'pchilik menga misol uchun qarshi bo'lib yoki ishonmay turgan paytlarida ham lekin shu narsani ayta olaman. O'zim qattiq harakat qilgan paytim, o'zim qattiq harakat qilib va Allohga duo qilib so'ragan narsalarimni olmasdan qolmaganman shu paytgacha alhamdulillah. Valasafa yu'tika robbuka fatardo deydi. Ya'ni Alloh sizga beradi, siz va siz mamnun bo'lasiz va xuddi o'sha narsa bo'lgan va ayta olamanki, agar siz o'zingizga o'zingiz to'siq qo'ymang, qaytaga o'zingizga o'zingiz imkoniyatlar yarating deb aytishim mumkin. Qanaqadir to'siq bo'lsa ham, uni atrofidan nimadir qilib o'tish yoki o'sha to'siqni siz motivatsiya qilib olishingiz kerak va o'shanda yaxshiroq bo'ladi agar siz qanchalik harakat qilsangiz va bu yoqdan duo ham qilsangiz, chunki o'zimda o'xshagan shu narsa. Va o'ylaymanki, qizlarni o'qishi juda ham muhim. Qizlarga aytgan bo'lardim. Turk tilida hikoya o'qib qoldim-da. O'zi turklar bilan dardimiz bir. O'shanda aytilgan bir endi yaxshi ishda ishlaydigan bir kishi bozorga borib, kartoshka olayotganda, o'sha kartoshka sotayotgan ayol endi sinfdoshi bo'ladi. Va o'shanda keyin eslab ketadi-da, endi ma'nosini aytib beryapman. Maktabda qanaqa bir-biri bilan faqat raqobatlashgan, o'sha eng top 2 talaba ikkalasi bo'ladi va u qiz har doim bu boladan o'tib ketavergani, bu bolani jahli chiqib qolgani, o'sha narsalarni eslaydi-da. Keyin lekin u qiz kartoshka sotib o'tiribdi. Hozir bola yaxshi joyda ishlayapti va ma'nosi shunaqa ediki, ya'ni u qiz o'qishini davom ettirmagan, turmushga chiqib, ya'ni turmushga berib yuborishgan va bola o'qishini davom ettirib, yaxshi universitetlarga kirib o'qigan va ya'ni ikki xil holat deganda. Shunaqa qilib shu bir hikoya o'qidim va meni juda ham ta'sirlantirdi. Rostdan ham hozir darslarda ham, misol uchun so'rashsa, ko'pchilik otam mana bunaqa ish qiladi deydi, onasiga kelganda jim bo'lib qoladi. Men o'ylardim, orzu qilardim, ya'ni o'zimni farzandim mendan faxrlanishini, mendan motivatsiya olishini, misol uchun otasidan keyin jim bo'lib qolishini emas. Onam ham mana bunaqa ishlar qilgan, onam mana bu tillarda gaplasha oladi deb onasida to'xtab qolishini xohlamasdim. Va shuning uchun ham onaning o'rni juda ham muhim deb o'ylayman. Hazrat Imom Buxoriy bir kuni uyga ustilari siyoh bo'lgan holda kirib keladilar, endi yosh bola bo'ladilar. Va o'shanda onalari endi koyidi. Nega unaqa siyoh bo'ldi ustingiz deb so'ragan bo'ladilar. O'zi onalari ham tog'alariga o'qishga yuborgan bo'ladilar. Bo'lmasa onalarni o'zlari ham biladi, lekin o'sha ilmni mashaqqati borib kelib tushunsin deb ham erkak kishidan baribir olsa yaxshiroq bo'ladi, onasiga baribir erkalanadi degan ma'noda tog'alariga yuborgan bo'ladilar. Va tog'alaridan o'sha hadislarni o'rganib kelib keyin onalariga aytib bergan paytlari onalari to'g'irlab qo'ygan holatlari ham bo'ladi va o'shanda Imom Buxoriy so'raydilar. Ona, siz ham bilasizmi desa, tog'angiz o'sha kuni darsga kelmagandilar deb qo'ya qoladilar. Ya'ni shunaqa onani o'zi ham juda ham ilmli bo'lgan va shuning uchun ham deb o'ylayman. O'sha hikoyani tugatib qo'ya qolsam, ustilari siyoh bo'lib kelganda onalari nega bunaqa qildingiz desa, Imom Buxoriy ham, endi Imom Buxoriy-ku, Imom Buxoriyga mos javob beradilar. Ona, bilmaysizmi, olimlarni siyohi shahidlarni qoniga tengerur desa deb aytadilar, endi Imom Buxoriyga xos javob. O'shanda onalarining javobi yoqadi menga juda ham. Dedilar, "Ha, mayli, o'sha shahidlarning qoniga teng bo'lgan siyoh keling shu tog'arida yuvib ketilmasin-da, o'zini joyida ishlatilsa yaxshiroq bo'lgan bo'lar erdi" deb onalari shunaqa javob beradilar. Endi bunaqa onadan Imom Buxoriy chiqadi-da. Ya'ni onani mana qanchalik farzand tarbiyasidagi o'rni o'zimni onamda ham misolida ko'rganman. Endi daraja albatta solishtirib bo'lmaydigan daraja, lekin juda ham muhim deb o'ylayman. Onani o'rni aynan nafaqat qiz bolani, balki farzand tarbiyasida. O'shaning uchun aynan qizlar ko'proq o'qish kerak deb hisoblayman. Hozir endi universitet talabasi sifatida juda ham ko'p
ilmiy ishlarga qanaqadir yordam beruvchi vazifasida boshida boshlanadi. Va shunaqa holatlardan boshlaganman. O'zi juda ham ko'p professorlarim bilan birgalikda ilmiy ishlar qilib, ko'proq meni soham elektrotexnika va kompyuter injineringi bo'lgani uchun ham aynan shu sohada ko'proq izlanishlar olib borardik. Ya'ni, misol uchun aynan meni kiberxavfsizlikka yo'naltirishni xohlardim. Shuning uchun ham qanaqadir har xil xavfsizlik sistemalari bor, misol uchun ulardagi plus va minuslarni aniqlash yoki bo'lmasa biz o'zimiz qanaqadir yangi virus yaratardik va uni tekshirib ko'rardik, misol uchun sistemalarda. Va juda ham shu narsalar qiziq bo'lgan. Endi albatta qiyinchiliklar ham bo'ladi. Misol uchun texnik qiyinchiliklar bo'lishi mumkin. Lekin albatta o'tirib professorlarim bilan bu narsani muhokama qilib gaplashgan paytimizda qiyinchiliklar albatta o'sha o'zini yechimini topib ketardi va shuning uchun ham qanaqadir yog'day silliq o'tgan bu narsalar men uchun va hozirgi kunda endi ilmiy ishlarim mavzusi o'zimga qiziq tuyulsa qo'shilib olishga harakat qilaman. Bizda hozir universitetimizda koreys professorlar ko'p va ularni talabalari bor. Misol uchun o'zim ilmiy ish qilgan, aytib bergan ilmiy ishimni qilgan professorim Amerikada bir PhD studentlari bor. O'shalar men uchalamiz ilmiy ishlar ustida ko'p ishlaymiz. Ya'ni o'sha sizga aytib bergan ilmiy ishim ustida ham 3 yil ishlaganmiz. Ya'ni oson bo'lmagan, ya'ni uni dasturini yozish, uni to'g'ri tatbiq qilish holatlari albatta juda ham murakkab, lekin bir paytni o'zida ham qiziqarli bo'lgan biz uchun va aynan o'sha natijalarni olish, natijalarimiz ba'zida to'g'ri kelmaydi va butun ilmiy ishni misol uchun o'ylanib qolamiz, lekin yana o'sha umid uchquni paydo bo'ladi, shuni orqasidan boshqatdan yugurib juda ham yoqimli bo'lgan o'zi. Shuning uchun ham shu sohaga aynan kirishib ketganman. Endi hozirgi kunda o'zimni kiberxavfsizlik sohasiga ko'proq harakat qilmoqchiman. Sertifikatlar bor bizada, o'sha aynan shu sohani mutaxassislariga beriladigan o'sha sertifikatlarni olishga harakat qilmoqchiman va bu sertifikatlarni olish uchun albatta chuqur ham sizda nima desa bo'ladi, experience deymiz, ya'ni tajriba bo'lish kerak va ham bilim bo'lish kerak va aynan shu narsaga hozir o'zimni fokusimni yo'naltirganman. Olimani bo'sh vaqti albatta bor, lekin aytganimdek, men dam oladigan narsalar bu qanaqadir o'rganib maza qilaman. Aytganimdek, ko'p narsalarni, yangi narsalarni o'rgansam o'zimga qanaqadir maza bo'ladi. Misol uchun, bo'sh vaqtimda ham xuddi nimadir qilib o'tirsam, vaqtim ketib qolayotganday yoki boshqalar mendan o'tib ketib qolayotganday tuyulaveradi va o'shaning uchun nimadir foydali ish qilib o'tirgim keladi. Misol uchun, to'qib o'tiraman. Misol uchun, yaqinda to'qishni boshladim. To'qib o'tirgan paytim ham nimadir podkast eshitish yoki o'sha o'zimni sohamga oid qanaqadir videolar ko'rish, yangiliklardan qolib ketmaslik yoki ovqat qilayotgan paytimda ham xuddi shunaqa, ya'ni bo'sh vaqtim bo'ladi, lekin bo'sh vaqtni ham iloji boricha samarali o'tkazishga harakat qilaman. Endi bunaqa katta gapirish emas, shunchaki o'zim xuddi qolib ketayotgandek his qilaman. Bo'lmasa, agar nimadir bekorchi ish qilib qolsam, qolgan tengdoshlarim mendan o'tib ketib qoladiganday tuyulaveradi hadeb. Kecha yaqinda she'r yozgandim, Olima qizlar degan. Hozir o'sha she'rni bir o'qib bermoqchiman, bir ko'raylik. O'zim shoirlikni da'vo qilmayman, lekin havaskor shoir sifatida ba'zi-ba'zida yozib turaman va aynan o'zim ham havas qilib Olima qiz bo'lmoqchi bo'lganim uchun, ismim jismimga mos bo'lishini xohlaganim uchun shu she'rni yozgandim. Ko'zni yerga tikib, yurak ilm istar. Shoxlarda aks etgan teran ildizlar, olimlar bor bo'lsin, va lekin shu on ummatga madaddir Olima qizlar. Jahon sahnasida qolmay tortinib, o'zbek kimligini qo'ysalar bilib, islomning obro'sini tamom orttirib, go'zal bir da'vatdir Olima qizlar. 14 asr avval bu meros paydo bo'lganki, o'xshasak qilmasdan ayro, sahobalarga dars bergan Humayro kabi bir niyatdir Olima qizlar. Yurmas ko'chalarda ko'z u qosh qoqib, oilada jaholat chirog'in yoqib, bekor o'tmas vaqti ekranga boqib, diniga quvvatdir Olima qizlar. Ilm zamzamiga yetganida ham, bekor ishlarni tark etganida ham, kitobga ko'milib ketganida ham eng go'zal suratdir Olima qizlar. Ilm boshi ular qalb payvandlari. Yuk bosgay maqtovu bergan pandlari, olim bo'ladi-da so'ng farzandlari. Haqiqiy ibratdir Olima qizlar. Uning dardi bilim, yangilik izlar. Ilm istab yonsa quvonar ko'zlar. Buxoriy chiqishin xohlasak do'stlar, berur tarbiyatdir Olima qizlar.